Assalomu alaykum. Nimaga? Entra mashinasini olib qolganmiz. Bunda bo'layotgan muammo rollar qattiq qaytib ekan. Ko'p Jentra Nexus uchlari bu kasallar bo'lib qoldi. Bunga xudo xolasi Cobalt Nexus'ni mo'ssa chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasi bunaqa muammo bo'lmaydi. Mana to'g'ri yog'ni yuboramiz atvedan. Zarat bo'ldi. Penshasini yetib oldik. Mana. Xo'p, bunda penshani farq qilib, bitta trubkasida farq qiladi xolos. Bunisini yetib turib mana. Bitta qish qilib, sokka qo'yamiz. Bu holati tayyor bo'ldi, o'zinikiga o'xshagan, birga bir tushdi. Kimga shunaqa xizmat qildi? Endi kelaveradi. Barmoqda buriladigan bo'ladi. Xudo xolasa.